O'zbekiston markaziy Osiyo yuragida joylashgan 36 million aholiga ega mintaqaning barcha davlatlari bilan qo'shni bo'lgan katta mamlakat. Shu ma'noda mamlakatimizdagi siyosiy jarayonlarni nafaqat O'zbekiston ahli yoki mintaqa jamoatchiligi, balki dunyo hamjamiyati ham diqqat bilan kuzatib, qiziqish bildirishi tabiiy. Yaqin kunlarda bo'lib o'tadigan prezidentlik saylovi mamlakat yaqin va olis istiqboli uchun ham muhim ahamiyatga ega. Chunki saylovda biz nafaqat mamlakat yetakchisini saylaymiz, balki kelgusi 7 yillik ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy islohotlar darajasini, kun tartibini belgilab olamiz. Shu ma'noda biz keng jamoatchilikka yanada aniq qaror qabul qilishlari uchun siyosiy partiyalar va prezidentlikka nomzodlar vakillari uchun teng bahs maydoni, ya'ni teledebatlarni tashkil etganmiz. Bilasiz, o'tgan teledebatda ijtimoiy, iqtisodiy yo'nalishlarni tahlil qilgan edik. Bugun esa har qanday davlatning asosini belgilab beruvchi davlat boshqaruvi va qonun ustuvorligi, sud huquq masalalarini muhokama qilamiz. Zero, inson manfaatlarini ta'minlash, uning huquq va erkinliklarini muhofaza qilish, orzu intilishlarini ro'yobga chiqarish hamisha birlamchi vazifa va maqsad bo'lishi kerak. Hurmatli saylovchilar, nomzodlar taklif etayotgan dasturlarni diqqat bilan e'tibor qiling. O'zingiz munosib ko'rgan yetakchini qo'llab-quvvatlashingiz va saylashingiz kerak. Unutmang, har birimizning ovozimiz muhim ovoz. Takrorlayman. Vatan va millat taqdiri bizning tanlovimizga bog'liq. Shunday ekan, siyosiy jarayonlarda faol bo'ling. Assalomu alaykum.